Matiz avtomashinamiz 2010 yılda ishlab chiqarilgan. Kraskasi mana shu taraf, shofyor tarafning eshik qismida kraskasi bor. Boshqa yerda kraska yo'q deyapti avtomashinamizni. Balonlari esa ko'rib turganingizdek o'rta holatda, mana bu qismlari. Aka yaqinroq kelasiz. Videoga tushmas kelavering. Xo'p. Ushlab turing. MX variantdagi Matiz avtomashinamiz, kichkina motordan, 3 poroshinli motor. Xo'p, rul gidravlika, konditsioner bormi? Konditsioner yo'q, ha? Xo'p, gaz ustanovka bo'lgan, avtomat korobka. Ha? Xo'p, aka buni motor yaxshimi? Avtolaymaydimi? Hadovchi. Hadovdan. Bu eshik qismi urilganmi, aka? Biz olganimizda. Udar yo'qmi? Biz olganimizda kraskasi bor deb shu eshikni ko'rsatdi. Ichiga o'tmaganmi? Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Oyna ko'targichi, elektronika, o'lik, neronim, chexonlar esa ko'rib turganingizdek bar bor. Avtomat korobka avtomashinamiz. Probegi 218 100 km. Orqasini ochasiz. Gaz balon temir. Aka narxini qancha deyapsiz? 4200. 4200 dollar kam bor. Xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib berasiz, aka. Xo'p, qancha atrof kelishamiz? 3000 tekisga berasizmi, aka? Naqdga, xudo xolisi. Ajdan emas. 3600 dollarga bermadingiz, ha? U xaridor ketdi baribir. 3.5 ming berasizmi, aka? Bermagan narxingizgacha. Kelishib olishingiz mumkin 3600 ga. Xudo xolisi. Variantga ham berasizmi, aka? Faqat naqd telefon raqamingiz 93 205 205 40 40 40, ha? 2007 yilda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinamiz, kraskasi mana shu orqa eshigining pastki qismida kraskasi bor, boshqa yerda kraska yo'q deyapti avtomashinamizni. Aka, o'tib olamiz iltimos. Balonlar esa ko'rib turganingizdek balon qismlari. Aka, oldini ochib yuborasiz. Xo'p, MX variantdagi Matiz avtomashinamiz. Kichkina motordan, rul gidravlika, gaz ustanovka bo'lgan, Atlanta akkumulyator. Aka, bu motor yaxshimi? Zo'r o'ka. Avtolaymaydimi? Yo'q, yemaydi. Hadov uchun. Zo'r. Hadov ham yaxshi holatda. O'zingiz mashinangizmi? O'zimiz mashina. O'zingiz nomingizda? Ha. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Oyna ko'targichi, elektronika, o'lik, neronim yo'q, chexonlar esa ko'rib turganingizdek o'rta holatda. Xo'p, probegi 341 877 km. Xo'p, gaz balon temir avtomashinamizda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3700 kelishtirib beramiz. 3700 dollar mashina kelyapti. 3700 dollar kam bor, ha? Xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib berasiz, ha? Aka, bir 2800 ga berasizmi xudo xolisi naqdga? Yaxshi, kelishiga telefon qilishingiz. Qancha baho qilish kerak? Sizga kerakmi, yo'qmi? 3250 dollarga bermadingizmi? 3250 dollarga bermadingiz. U xaridor ketdi baribir. 3200 naqdga berasizmi? Telefon qilishingiz beraman. Kelish qolasa, xudo xolisa, variant ham berasizmi, aka? Naqdga gaplashaylik, aka. Faqat naqd telefon raqamingiz 93 946 346 3660. Bes variantdagi Matiz avtomashinamiz 2008 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi 40% kraskasi bor. Qo'shib turasak, iltimos. Balonlari esa yangi holatda, balon qismlari. Xo'p, yaqinroq kelib olasak. 4 poroshinli motor, katta motordan gaz ustanovka bo'lgan, rul gidravlika, akkumulyator esa ko'rib turganingizdek. Xo'p, aka, bu motor yaxshimi? Motor yaxshi. Avtolaymaydimi? Hadovchi. Hadov.
Karabkalar zor. Hadi o karabkası yaşa. Kuzunuz kim ya Türkçü değil mi? Salon kısımlarını korkutamız. Oyna kotargıcı. Elektronike, polik, nelolum. Çekonları ise orta halatı. Avtomaşinamız ne? Hop. Probegini. Ege bu probegi halol mu? Yok. Yo, anıqmaz mı? Anıqmaz. Anıqmaz ha? Buyurun da ki hop. Hop demek audio sisteması. Orkasını açamız ve gaz balonunu koyamız. Gaz balon temir. Baba ki narkın kaç diyorsunuz? 3600 diyor. 3600 dolar kem var ha. Ne olur diyor da kalıp geliştiririz ha ki. Bir yarım milyon atrof geliştiririz ha ki. Nakt 2 yarım milyon. Nasıl yaşdan yemez? 3 milyon vermez. Realni bozorda qancha baho qilishni bermadingiz? 3000. 3000 dollarga bermadingizmi? Bermagan narxingizni berasizmi aka? 3000 ga 100 dollar qo'shgan hisobdan kelishib qolasiz. Xudo xolasa. Aka xop deng, baraka ustiga 3100 ga aka ustiga yuryapti-ku. Demak 3000 dollar qo'shgan hisobdan kelishib qolasiz. Variant ham berasizmi aka? Yo'q, naqd. Faqat naqd. Telefon raqamingiz? 90. 90 li? 640. 640. 44. 46. 46. Mana azizlar, Tiko avtomashinamiz 1999-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, aka, buni qayerda kraskasi bor? Qayerda men olganman buni. Qayerda bir qarichida kraskasi bor degan. Aha. Sherigim biladi uni. Demak, 10% kraskasi bor, ha? 10% bor. 5%. 5% kraskasi bor avtomashinamizni. Balonları ise korup durganınız değil, balon kısımlar yaş halatta avtomaşinamızda. Ege yakırok yuvalız. Yakırok yuvalız Ege. Yakırok yuvalız. Hop. Ege bu motor yakışı mı? Motorlar. Avtor yemeydi mi? Yok. Hadi o için. Hemen sizce cevap. Motor hadi o hem yaş halatta. Hop karabkası. Karabkası hemen sizce. Motor, karabka, hadi o kısımlarda hiç kendi harcatı yok. Yok. Hop, salon kısımlarını korbatamız, avtomaşinamızını. Salon kısımları. Nelolim bor. Çekonları ise korup durganınızdik. Divan çekondan. Hop, rulları uzunaki. Tiko rul. Pioneer magnetofon. Kolonkası ham andaşmasam Pioneer. Hozir bunu korup bulamız. Stoka kısımları ise. Stoka kısımları ham yaxshi holatda. Avtomaşinamız benzin. Hop. Orkasını açamız. Aka orkasını açarız. Orkasını açarız. Orkası açıldı mı? Bunu açardım. Bunu açardım. Hop. Demek tagi şunca kalıngan mı? Şunçaki bunu koyup koyuştu. Tagi bütün müdü? Tagi butun holatda. Aka, bu narxini qancha deyapsiz? 23 million deyapsiz. 23 million kam bor. Xudo xolasi yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Aka, bir 12 millionga berasizmi? Naqdga xudo xolasi bozorda emas. Baraka ustiga 12 millionga berasizmi? Xo'p, realni bozorda qancha baho qilishni bermadingiz? Xolis aytingchi. 18.5 million bo'lmoq. Hozir 18.5 millionga bermadingiz. U xaridor ketdi baribir. 18 millionga tekisga berasiz, xudo xolasi. 18 ga. Demak, 18 million tepasida kelishib qolasiz. 20 million haqida gaplashamiz qisqasi. Ha, 20 millionga ham bermaysiz. 20 millionga qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Butun mashinami bu? Bo'ldi aka, xo'p, variant ham berasizmi aka? Yo, variantni bermayman. Faqat naqd. Qo'shib mashina olishimiz kerak. Xo'p, telefon raqamingiz? Qo'yib bering. Yo, ayting. Telefon raqam? Nomer aytinglar. 94. 94 li. 304. 304. 1070. 1070 ha. Navbatdagi Tiko avtomashinamiz 1998-yilda ishlab chiqarilgan. Avtomashinamiz to'liq holatda kraska bo'lgan. Balonlari esa ko'rib turganingizdek, deyarli yangi holatda balon qismlari. Aka, bu motor yaxshimi? Ha, motor yaxshi. Avtol yemaydimi? Yo'q, avtol yemaydi. Hadi o'chi.
Hadi orta yaxshi. Hadi orta holatda, motorlari yaxshi. Motor yaxshi. Korobkachi. Korobkasi ham yaxshi. Korobka ham yaxshi holatda. Xo'p, bu aka, polning holati kraska bo'lsa, oldi orqasi butunmi? Endi kraska bo'lmaydi, bilmayman endi. Oldi orqasini bilmaysiz-a? Yo'q, yo'q, biz ham olganmiz-da. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Demak, menonim bor, jihozlaringiz yaxshi holatda. Musiqani darrov o'chirib qo'yamiz. Xo'p. O'zining ruli zavodskoy. Jihozlar ham yaxshi holatda. Xo'p. Stoka qismlari ko'rib bo'lmadi, to'g'risi bu yerlarni ko'rib o'tamiz. Adashmasam, stoka qismlari yaxshi holatda. Avtomashinamizni. Xo'p. Oldin esa ha bu yerdan. Xo'p, bale. Demak, gaz ustunovka bo'lgan avtomashinamiz. Hozir buni ham ko'rib o'tamiz. Atlant akkumulyator. Orqasidan pardalar bilan birgalikda. Aka, orqasini ochib o'rasiz. YouTube'da ne yapıyoruz kanal? Ne yapıyoruz? Uçuk mu? Yok, uçuk olmaz. Uçun için? Oğlum, uzatma. Yok, uçun için? Valla, hata olmaz. Hata olmaz, hücretleri var mı? Hop, gaz, skoç gaz balon, metan. Ege bu gaz balon, ne iştelik? 80 TL'lik gaz balon, ha? Hücretleri var mı? Gaz balon mu? O'zlari qolishi da hujjatlarni. Xo'p, aka, buni narxini qancha deyapsiz? 22 million. 22 million kam bora, xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib beramiz. Ha. Aka, realni bozorda qancha baho qo'yishni bermadingiz? 1.5 million to'g'ri beraman. Demak, 16 millionga bermadingiz? 1.5 million dollarga bermadingiz. Bermagan narxingizni berasizmi, aka? Yo'q. Qanchaga berasiz? 500 dollar, 50 dollar qo'shgan hisoblan kelishib qolasiz, xudo xolisi. 1550. 100 dollar qoldi. 1600. Demak, 1.5 ming tepasida o'zingiz kelishib olasiz. Xo'p, aka, varianti ham berasizmi? Naqd bo'lsa yaxshi-da. Aka, qarab turing, 500 dollar pul bor inson telefon qiladi, 3 yil davomida kelishib qolasiz. Variantdagi narxini o'zingiz kelishib olasiz. Bunaqa oy-moy pul ketib turadi, xudo xolasi sizga. Naqdga sotamiz, deyarli. Faqat naqdga bo'ldi, aka. Demak, o'zingiz qo'yib berishingiz mumkin. Ha. Telefon raqamingiz? 555 90 90li 90li 555 26 25. 26 25, ha. 2012-yilda ishlab chiqarilgan Spark avtomashinamiz. Kraskasi top-toza avtomashinamizni sanloy rangdagi Spark avtomashinasi. Balonlari esa ko'rib turganingizdek, deyarli yangi holatda balon qismlari. Aka, oldini ochasiz. Birinchi pozitsiya 1.5 motor, katta motordan rul gidravlika, ABS tormoz yo'q, konditsioner ham yo'q avtomashinamizda. Energiya akkumulyator. Aka, buni motori katta motor. Motor yo'q, motor avtol yemaydimi? Yo'q, yo'q. Hadoch. Hadoch. Motor ham hadoch. Benzin. Gaz o'rnamagan, ha? Motor ham yaxshi holatda, hadoch ham yaxshi holatda. Zo'r. Bo'ldi-ku. Faqat salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Demak, ruchnoy oyna ko'targich, polik, nelonim, jihozlari esa yaxshi holatda. Mexanika korobka. Bu yerda mana ish bagajnikimi bu? Qulflash qismi, xo'p. Rul, Sparkni o'zini ruli. Audio sistemasi o'ziniki. Probega. Qancha? 105 ming kilometr yurgan avtomashinamiz. Orqasini ko'rsatishchi. Orqasini ochasiz. Ochilmaydimi? Demak, benzin avtomashinamizda zapaskasi bor, ha? Zapaskami? Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 5.5 ming. 5.5 ming dollar ekan, bora, xudo xolisi yo'lda qilib bir aka 4 mingga berasizmi?
Aka naqdga xo'p deng 4000 ga. Bozorda turibmiz, baraka ustiga. Hozir bilasiz, pul topish oson emas. 4000 naqdga. Yo'q. Qancha qo'shamiz? Zo'rmi? Gazam qo'yildi. $200 qo'shamiz, 4200. Nima qilamiz? Qo'shing, qo'shing. Yana $100 qo'shdik, 4300. Realni bozorda qanchaga bermadingiz xo'p? Oka 5000 qilishdi. 5000 bermadingizmi? Aka u xaridor ketdi baribir. Demak, 4700 nima qilamiz? Öz payamı? Tom çıkırız kesiyem yok. Burada ki 4.000 tepesi gelişip olasın. Yok. 4.000 koşkan insanına... 5.000'i veresin mi hap? Yok. 5.000'i vermezsin. Kap yok. Demek uzunuz gelişip olasın. Hake variant gelin veresin mi? Yok variant. Fakat ne hake? Telefon rakamınız? 99. 99 ne? 977. 977. 1371. 1371. 2003 yılda işler çıkarılırken Tico avtomaşinamız. Kraskes toza mıydı? Kraskasi top toza avtomashinamizni. Aka ochib turasizlar iltimos. Oh, balonlari esa ko'rib turganingizdek, balon qismlari o'rta holatda. Xo'p, aka yaqinroq kelib olasiz. Aka, buni motori yaxshimi? Motori yaxshi. Abdul yemaydimi? 170 000 yurgan, Abdul yemaydi. 170 000 km yurgan, ha? Bu saklangan mashina mı? Saklangan mashina. İşge uyge kılıp haydalgan. Yok, saklangan mashina. Saklangan avtomashina. Motora avtoleyemez. Yok, akırmatır yenge. Hadoyları yakşı. Hop, karabkası? Karabkası 5 talik yakşı. Karabkası yakşı kolat da. Hop. Kraskaları toza. Bana azizler, Kraskas toza Tico avtomashinası. Hop, bolik. Nel olum yok. Çakonları ise yakşı kolat da. Adışmasa bana yakşı kolat da. Hop. Magnetofon Pioner. Aka narxini qancha deyapsiz? Narxini 2.5 ming deb aytyapman. 2.5 ming? 3000 naq bo'lsa berib yuboraman. Aka bu anchagina baland emasmi? Taglar butun, ha? Ha. Xo'p, aka buni qancha atrof kelishamiz? 1-2000 tekisga berasizmi? Yo'q, 2000 atrofida. Qanchaga qancha baho qilishdi aka? 2700 qilishdi. $2700ga bermadingiz? Yo'q. Bermagan narxingiz berasizmi xo'p? 2700 ga. Bizda o'ziga o'shanda turibdi-da. Demak, o'sha atrofga kelishib qolishingiz mumkin. Aka variantga ham berasizmi? Yo'q. Qarab turing, $500 pul bor inson telefon qilsa, 3 yil davomida kelishib olasiz. Variantdagi narxini o'zingiz kelishib olasiz. Bola. Ha, demak $500 pul bor inson telefon qilaversin, ha? Bola. Telefon raqamingiz? 90 90 3000. 707 707 0075. 0075. 2010 yılda ishlab chiqarilgan Matiz avtomashinasi. Kraskasi, ikki orqa eshigida kraskasi bor. Balonlari esa ko'rib turganingizdek o'rta holatda, balon qismlari oldini ochib yuborasak, MX variantdagi Matiz avtomashinamiz. Demak, kichkina motordan gaz ustanovka bo'lgan rul gidravlika, Atlant akkumulyator. Aka, buni motori yaxshimi? Avtoli yemaydimi? Hadoy uchun. Hadoy zo'r. Demak, avtomashinamizda xarajat yo'q. Xarajat yo'q. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari, oyna ko'targichi, elektronika, polik, nelolim yo'q. Divan chexondan, chexonlar ham yaxshi holatda. Hop, Spark rul. Hop. Probegi 343 ming 26 km. Orqasini ochib yuborasak, ha? Xo'p, o'zimiz qaraylikchi, bu yerdan ekan, mana bu yerdan ekan, orqasini ochamiz. Xo'p. Gaz balon temir. Aka, narxini qancha deyapsiz? 3700 kam bor. $3700 kam bor, ha? Xudo xolasi yo'lda qilib kelishda berasiz, aka. Xudo xolasi. Aka, bir 2800 daga berasizmi naqdga? Yo'q, xudo xolasi. 3dan ozgina aytsam. Qanchaga bermadingiz xo'p, realni bozorda? 31 berdim. 3100 dollarga bermadingiz? Bermagan narxingiz berasiz, xudo xolasi 3100 ga? Yo'q, ozgina. $50 qo'shgan hisob bilan kelishasizmi? Yo'q, ozgina. 3200. Taqalga. Tepalda gaplashamiz. Bo'ldi, aka 3000 qo'shgan hisob bilan kelishib qolasiz. Xo'p, variantni ham berasizmi aka? Yo'q, variant beraman. Faqat narxga telefon raqamingiz? 93'lik, 91, 250'lik var, 81, 81, 2.0, 0.0, he? 2008 yılda işlep çıkarılgen Matiz avtomashinamız, kraskası mana şu kaputning uçuda bor ve orka eşiginin
Ozgina qismida kraskasi bor avtomashinamizni. Alo. Balonlar esa ko'rib turganingizdek yaxshi holatda balon qismlari. Xo'p. Demak, salonlari. Oyna ko'targichi, elektronika, polik, nelonim yo'q, jihozlar esa yaxshi holatda avtomashinamizni. Xo'p, probegi 261130 km. Aka orqasini ochib orasiz. Xo'p, motorlarni ko'rib o'tamiz. Kalit cheri yo'q. Kichkina bor. Bu avtomashinamizning kalit yo'qligi uchun orqasini ocha olmas ekanmiz. Hozir aytishdi. Xo'p. Kichkina motordan MX variantdagi Matiz avtomashinasi. Xo'p, prostoy, rul gidralik emas, gaz ustanovka bo'lgan. Delkor akkumulyator. Aka, buni motori yaxshimi? Ha, motori zo'r ekan, motori javob. Avtol yemaydimi? Ha? Avtol yemaydimi? Avtol yemaydi. Hadovchi. Hadovi ham zo'r. Hadovi ham yaxshi bo'ladi. Gaz balon? Gaz balon temir. Temir gaz balon, ha? Bo'ldi aka, telefon, narxini qancha deyapsiz? 3600 kam bor. 3600 dollar kam bor, ha? Realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz? Xolis aytingchi. 3 ga bermadim. 3 ming naqdga bermadingiz, ha? 350 ga beraman. Aka, bermagan narxingizni xudo xolis, xo'p deng. Kelishib qolasiz, 3 ming ga. Xo'p, variant ham berasizmi aka? Yo'q, variant. Faqat naqdgami? Telefon raqamingiz? 93-lik 251 251 81 81 00. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Tico avtomashinamiz. Buni ham kraskasi top toza. Balonlar esa ko'rib turganingizdek deyarli yangi holatda balon qismlari. Oldini ochib yuborasiz. Xo'p, aka, bir motor yaxshimi? Yo'q. Avtol yemaydimi? Hadovchi. Bo'ldi. Korobkasi yaxshi holatdami? Atlatakmi? Xo'p, probegi? 146. 146 ming km yurgan avtomashinamiz. Aka, salonni olamiz. Jihozlari yaxshi holatda, polik, nelonim bar, Tico rul, hamma yog'i bor. Pioner magnitofon. Orqasi ochiqmidi? Xo'p, orqa oyna tonirovka. Orqasini ochib yuborasiz aka. Aka, bu benzin xarajati qancha bo'lyapti endi? 5 litrda. 5 litr Kenwood kolonka. Xo'p, taglari butun, ha? Butun. Zapaska hamma yog'i bor, ha? Zapaska ki butun holati. Narxi qancha deyapsiz? 3,5 ming. 3,5 ming dollar kam bor, ha? Xudo xolis yo'lda qilib kelishib beramiz, ha, aka. 2 ming taksiga berasizmi, aka? Naqdga. Nasiyaga emas, ajdan emas, naqd 2 ming. Qancha bermadingiz, xo'p? 3100 dollarga bermadingiz. Bermagan narxingiz berasizmi hozir? Kelishib. Xaridor ketdi baribir. Hozirroq qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Variant ham berasizmi aka? Yo'q. Faqat narxga. Telefon raqamingiz? 90. 90 li 275 275 55 22 55 22. Mana azizlar, Tico avtomashinamiz 2001 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi top toza, kraskasi radnoy, xullas. Yangiroq Tico avtomashinasini so'ragan yurtdoshlarimizga avtomashinamizning balonlari. Xo'p, balon qismlari ko'rib turganingizdek deyarli yangi holatda, ichlari yemirilmagan, hali anchagina xizmatini qiladi, gullari ham to'kilmabdi. Xo'p, jiyan, yaqinroq kelib olasan, ha? Yaqinroq kelib olasan, ha? Oldini, ha, bo'ldi, oching. Xo'p, buni motori yaxshimi? Avtol yemaydimi? Hadova uchun. Sezon akkumulyator. Buni motor, hadova qismlarida xarajat yo'qmi? Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Salonlari. Xo'p, polik, nelonim yo'q. Jihozlari esa ko'rib turganingizdek, jihoz qismlari. Tico rul o'ziniki.
Probegi ise 510.133 km. Adashmasam, probegi ham o'ziniki. Chunki avtomashinamizning yeli ham yangi va kraskasi ham toza. Xo'p, bu yer qismlarini ham ko'rib o'tamiz. Bu yerlar ham yaxshi holatda. Xo'p. Orqasini ochoramiz. Ya, orqasini ochorar ekansiz. Kalit bormi-da? Xo'p. Avtomashinamizning zapaskasi bor, tagi esa butun holatda. Narxini qancha deyapsizlar? 3000 dollar. Bu anchagina qimmat emasmi? Qanchaga bermadinglar? Realni bozorda qancha baho qilishdi? 1500. Hali baho qilishgani yo'q, 3000 dollar kam bor, ha? Yaqaroq kimoninchi variant kam berasizlarmi? 1500 dollar puli bor inson telefon qilsa, 3 yil davomida kelishib olasizlar, xudo xolasa. Telefon qilaverasizmi? Bo'ldi. Xo'p, telefon raqam? 90 91lik 343 68-83. Demak, 500 dollar puli bor inson telefon qilsin, 3 yil davomida variantga. Bo'ldi.